Mana hozir o'tiribsizlar jumada hani. Uyingizda ayolingiz, qizingiz, o'g'lingiz nima ko'rayotganligini bilasizmi? Lekin siz parabolistkani yana ulab qo'ydingiz. Internetni viskaskarasini ulab qo'ydingiz. Nima ko'rayotganligini bilasizmi? Telefon tuzatadigan ukalarimiz aytadi, domla deydi, qizlar telefon olib keladi. Endi bular ishi ham to'g'ri emas o'zi. Istoriyasini qarasang, uyatib ketasan. Haligi internetga kirganda istoriya degan joyi bo'ladi. Qaysi kuni necha soat qaysidagi o'tirgan, nimalarni ko'rgan. Qiz bolalar. Qo'liga qimmat telefonni olib bergan otalar eshitib qo'yilar. 100 yillardan beri, 1000 yillardan beri or nomus deb atalgan narsalar qololi deyilyapti ana shu dasturlarda. Avratini yopib yurgan ayollarni, hayosini yo'qotmagan pokiza ayollarni orqada qolgan qololar deyilyapti. Allohning hukmida yurib, o'zining iffatini, pokizaligini saqlab yurgan ayollar bu yil qisib yuradi. Chunki jamiyatni ongini shunday boshqarib tashlagan. Kim? Televizor. Odob, axloq, insoniylik, odamiylikka chaqirilmayotgan programmalarda ko'pida. Aksincha bu sifatlar yo'q bo'lishiga sabab bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis sharifda aytadilar: "La zarara va la zirar." Biroqa zarar berish ham yo'q, birodan zarar ko'rish ham yo'q. Biroqa ham zarar qilma, o'zing ham zarar ko'rma. Mana birodalar, mana shu zamonamizda o'tkazilgan bir tajribani aytib beraman sizlarga. Ana shu g'arb mamlakatlarining birida maktab o'quvchilariga yani yoshlarimiz qanchalik bu telefon, kompyuter, televizorga ko'nikib ketganligi, busiz tura olmasligiga bitta misol. Hayotiy misol. Tajriba o'tkazilgan eksperiment 8 soat televizorni ham, kompyuterni ham, planshetni ham, internetni ham ulamaydi. 8 soat mana shu narsalarsiz umr o'tkazishlik. 68 ta bola o'zi rozi bola xursandchiligi bilan qatnashgan. Talab ertalab 2 soat 8 dan kechki payt 2 soat 4 gacha mana shu kommunikatsiyani yaxmaydi. Buning orasida uxlashi mumkin, agarot tozalashi mumkin, kitob o'qishi mumkin yoki qandaydir biror narsa bilan mashg'ul bo'lishi mumkin. Faqat boyagi biz aytgan narsalarni ishlatmaydi. Bilasizlarmi? 68 ta boladan nechta bola 8 soatga chidash bergan? 3-ta. 3-ta. Shunday deb qo'yilganki, shartga. Agar o'zingni noqulay his qilishni boshlasang, darrov yig'ishtiraver. Seni bir musibatga kirishingga biz javobgar bo'lmaylik degan. Tajribadan o'tkazuvchilar. 3-ta. Usiz tura olmaydi. Bu 3-tadan 2-tasi o'g'il bola, 1-tasi qiz bola bo'lgan. Haligi 8 soat chidash berganda bittasi nima qilgan? Ali kemani konstruktorni yasagan. Shu bilan 8 soat o'tkazgan. Ikkinchisi kaleysasi bor ekan, kaleysani tushirib boshqatdan tergan. Qolganlari chidash bermagan. Nima degani bu? Bu xalqlar mana shu telefonga, televizorga, internetga, planshetga, kommunikatsiyaga shunaqa berilib ketganki, ajralmay qolgan. Tajriba o'tkazayotganlar aytgan so'zidan birontasi uxlashga harakat qilib ko'rmagan ekan. Kunduzi uxlashga harakat qilib ko'rmagan. Nimaga desa, tinchlik bilan urushib qolgan bular, jimlik bilan urushib qolgan. Jim tura olmaydi. Uxlashlik uchun quloqda player bilan, musiqa bilan uxlash kerak yoki birorta bir qo'yilgan televizorda kino bilan uxlash kerak. Birontasi yotib 1-2 soat uxlab olay degan narsa yo'q bo'lgan. Chunki jimlik bilan urushib qolgan bular. O'zingizlarni ham olinglarda. WhatsAppi bor, WeChat'i borlar, ertaman turib kim nima xabar yozgan deb qaraysizlarmi? Kulasizlar. Nima jo'natdik? Hali bir muhimroq narsa bo'lsa bo'pti endi. Qayerdagi bachkana narsalar keladi. Usiz tura olmaydigan bo'lib qolganmiz. Demak, zarar ko'rish ham yo'q, zarar ko'rsatish ham yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta, obuna bo'lishni unutmang.